Kosonsoyda sel odamlarını oqızıp ketdi. 8 kişi halok bo'ldi. 13-chi iyul kuni Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida do'l yog'ishi ortidan kelgan sel odamlarni oqizib ketdi. 8 kishining jasadi topilgan va 6 kishi tabiiy ofatdan jabrlangan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Namangan viloyati Kosonsoy tumanida sodir bo'lgan vaziyat yuzasidan birlamchi ma'lumot berdi. Bugun 13-chi iyul kuni Qirg'iziston Respublikasi Jalolobod viloyati hududida kuchli yomg'ir yog'ish natijasida sel oqimlari hosil bo'lgan. Ushbu sel oqimlari 13:35'larda Namangan viloyati Kosonsoy tumani hududidan o'tuvchi Kosonsoy soyidan oqib kelgan. Voqea joyiga viloyat ichki ishlar bo'lim boshliqlari, prokuratura organlari xodimlari chiqishgan hamda vaziyat nazoratga olingan. Hodisa oqibatida 8 nafar fuqaro vafot etgan, 6 nafar fuqaro tan jarohati olgan, deyiladi vazirlik xabarida. Hududda qutqaruvchilar tomonidan qidiruv-qutqaruv ishlari amalga oshirilmoqda. Holat bo'yicha dastlabki tergov oldi tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Vaqtingiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.